Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Qo'qon shahar tez tibbiy yordam yoniga tushgan yangi новостройка domimizni 5-qavatida 3 ta kvartirasi sotuvda. 157-domda bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, old tomonda o'zining parkovkalari bor, arqa tomonda bo'lsa bolalar o'yingohlarigacha qilib qo'yilgan tayyor holatda. Birgalikda to'liq video ma'lumotlarini ko'rib chiqamiz. 5-qavatda joylashgan 3 ta kvartiramiz baravariga sotuvda. 96 kvadrat metrligi, 84 kvadrat metrligi, 108 kvadrat metrli uylarimiz sotuvda. Ko'rishingiz mumkin, kirarkanmiz o'ng tarafda kuxna uchun joy tashlab ketilgan, sopli pollari qilingan, stяжкалар bo'lgan, yevro montajlar qilib qo'yishgan. O'ng tarafida bo'lsa shu ko'rinishdagi xonasi bo'ladi. Uni oldida bo'lsa zal ko'rinishi. Uylarimiz keng, baland holatdagi uylar bo'ladi. Chiroyli новостройка domimizda joylashgan ushbu uylarimiz. Har bir kvadrat metri 6 million so'mdan sotuvda. Ko'rishingiz mumkin, sanvazeli shu holatda, yarim chala holatdagi uyimiz bo'ladi. Uylarimiz keng, baland holatdagi uylar. Yarim pulini beriladigan bo'lsa, nasiya savdo qilib berish imkoniyati bor. Ko'rishingiz mumkin, arqa tomonda ham zo'r detskiy ploshadkalar qilib qo'yishgan, mazza qilib yashasa bo'ladigan holat. Pastda joy egalari raqamlari bilan beramiz, kelib ko'rib baraka qilib olishlari mumkin.